Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 9-aprel 2025-yil issiqxonamizga Syngenta kompaniyasining Vitello yangi tomat ro'gaylari ekilgan. Hozirgi kundagi virusli kasalligiga emlangan. Ekilgan muddati 8-oktyabr kuni ekilgan. Mana paleylarni ko'radigan bo'lsak, top-toza, bitta bo'g'imida, bitta shodasida, ya'ni 4 tadan o'rtacha hisobda mevasi bor. 4 tadan. Pastki shodalari mana terib olingan. 3 ta 4 ta shodasi terilgan o'sha. Mana bittasini ko'radigan bo'lsak, mana ildiz tizimidan boshlab ketsak, mana bitta shoda terilgan, 2 ta terilgan, 3 ta, 4 ta, mana 5-dan bitta uzilgan ekan. Mana 6, 7, 8, 9, 10, tepada 11-shoda gullab turibdi. Mevalariga keladigan bo'lsak, mevalari juda ham qattiq. Transportabelligi, transport bobligi juda ham yuqori. Uzoq masofalarga ham tashishga yaroqli. Ko'rinishi juda ham ajoyib. Yashilligi yaxshi tushadi. Mana ko'rinishini ko'radigan bo'lsak, ranglari to'q qizil va qattiq. Qo'lni haykal oladigan bo'lsa, yomon emas. Umumiy olganda hech qanaqa kasallikda yo'q. Hammasi bir xil. Mana mevalarni hozir ikkita terib oldim endi qo'limga. Shaklini, grammlarini hozir o'lchab ko'ramiz. O'rtacha hisobda necha grammdan chiqayotganini ko'rish uchun uzib olindi. Juda ham qattiq, juda ham qizil.